sog'lom kadr hammaga kerak. Ertaga u super kadr bo'lsa-yu, nima? Nosog'lom bo'lsa, u sizga kerak emas. Shuning uchun kompaniya xodim haqida qayg'uratganini bildiradigan nima bu? Ko'rsatkichlar. Siz qanchalik xodimni qayg'urib, u haqida o'ylab, uni ko'proq yaxshi ko'rishingizni ko'rsata bilishlik kompaniyani anusiga ta'sir qiladi. Reputatsiyasiga, siz haqingizda maqtaydi, gapiradi, boshqa joylarda nima qiladi? Avtomatim sizga arzonga reklamalar qilmasdan xodim kelishiga sababchi bo'ladigan faktor bo'ladi. E deydi, o'tdi deydi, bunaqa bizani deydi, med absolyedini o'tkazdi deydi, chonsmi? Maqtanib gapiradi. U deydi, qattadir ishlayotgan bo'lsa ham, tayyor ishi bo'lsa ham nima bo'ladi? Siz hech narsa xanting qilmasdan olib kelishni boshlaysiz. Chunki psixologik bu juda ham chunki eng katta narsa mahsulotni sarafanli radio bilan sotganga o'xshab, kompaniyangizdagi muhitni ham sarafanli radio orqali sota bilasiz. Xodimlar sotadi uni. Kompaniyangizni xodimlar sotadi, hammaga maqtaydi. Zo'r biz. Ay yomon bo'lsa-chi, naborot. Rahbar yomon so'kadi, yig'ilish qilib unaqa qiladi. Tushunasizmi? Kompaniya minusga sotaveradi. Uning natijasida siz xarajatlaringiz oshib ketaveradi. Jalb qilaman deydigan xarajatlaringiz ko'payib ketaveradi. Shuning uchun maksimal bularga sarf qilasiz, lekin naborot nimaga sarf qilmaysiz? E'lonlarga, boyagi bosqichlar, filtrlarga qancha solishtirib ko'ringda, baribir sizni bu yerga xarajatingizdan ko'ra bularga qilgan arzimagan shirin so'zingiz, yaxshi gapingiz nima ta'sir qiladi. Shuning uchun tayoqni ikkita tomondan ushlab turgan degan qoida bor. Jazda priobretene strax patereda ushlash kerak har bir xodimni. Bu nima degani? Bilasizmi? Hamma xodimlarni deydi jazda priobretene strax patereda ushlab turish kerak. Xodim bo'lsa mana shu o'rtada ushlab turish kerak. Xodim bo'lsa bu yerda strax patere bo'lish kerak. Mana bu yerda jazda priobretene bo'lish kerak. Mushka. Palkani ikkita kalsasi o'rtasida ushlab turish kerak. Nimaga? Xudoni o'zi bizani shunaqa yaratgan. Qur'onda ham 3-4 marta jannat bilan sizni mukofotlayman deydi. Agar nima qilsa, ashibkalaring, gunohlaringga do'zax bilan jazolayman deydi. Ya'ni 3-4 marta jannat va'da qiladi. Bo'lmasa deydi, do'zax bilan nima jazolayman. Mana shu narsa. Har doim o'rtada turasiz shuning uchun. Xavolanib ham ketmaysiz. Ya'ni dangasi ham bo'lmaysiz. Tushunasizmi? O'shanda effektivlik oshadi. Motivatsiya. Jazda priobretene strax patereda. O'zbekchasiga bilmayman nima. Tarjimasi qanchalik bir, ha? Yo'qotishdan qo'rqish bo'lish kerak. Nima? O'sishga undash. Endi chiroyli chiqmaydi-da. Bunda ma'no chiqadi, lekin chiroyli chiqmaydi. Rus tilida qisqa so'z bilan tushuntirsa bo'ladi. O'rtada ushlab turishga harakat qiling. Palkani o'rtasida xodim zo'r. Siz janglyor bo'lishingiz kerak-da. Zo'r ishlasa rag'bat, yomon ishlasa u bilan janglyor. U har doim nima bo'ladi? Ketik. Raslableni bo'lmaydi, o'zidan ketib qolmaydi. O'zini boshiga korona kiyib olmaydi, tushunasizmi? Bo'lmasa agar faqat maqtaversiz korona uje anu o'zidan anu poshsho yashab oladi. O'zini maqtash kerak ekanda. Shaxsni maqtaysiz, lekin ishini yomonlaysiz. Ishini, xatosini urishasiz. Tushunasizmi? Shaxs o'zini maqtash kerak, xatosini yomonlash kerak. Shaxsiy o'zini haqorat qilib, sen yomonsan, otang u emas. Ishini. Yomonlaringiz, shaxsni o'zini maqtaysiz. Shaxsni maqtaysiz, ishini maqtaysiz, ishini yomon. Jazo qilsangiz o'sha ketib qolmaydi. Ming zo'r qilsa ham, ashibka qilsa jazolaysiz, ketib qolmaydi. Ming super, nomer 1, lekin jazo qildi, kechirmadingiz. Jazoladi. Hamma oldida nima bo'ladi? Adolat mezoni shakllanadi. Shuning uchun bu hammasi nima? Islomdan olingan-da. Chunki Xudoning o'zi bizani aytayapman, mana shunaqa yaratilgan.